Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan funksiya limiti haqida, demak, tushunchalar, funksiya limiti o'zi nima ma'noni bildiradi, qanday topish kerak, o'ng va chap limitlar haqida ma'lumot berib o'taman. Avval, demak, funksiya limiti nimani bildirishini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Masalan, bizga ma'lumot fx funksiyasi bilgan bo'lsa, asosan 1 plus 3x minus 1 taqsim x. Buni alfa sohasi 0. Lekin bu funksiyamizni 0 dagi qiymatini qanaydir usullar bilan aniqlashimiz kerak bo'lsin. Nima qilamiz bu uchun? Bu uchun mana avval funksiyaga, demak, alfa sohasi 0 farqli bo'lgani uchun 0 ga yaqin qiymatlarni berib ko'ramiz funksiyamizga. Demak, funksiyamiz mana bu jadval bo'yicha taqsimotlarga qaraymiz. Yuqorida x ga qiymatlar berib chiqaman, pastda esa o'sha x ga mos fx qiymatlarini topib chiqamiz. Asal mamnun matematikalarda ixtiyor tanlab oldim. Birinchisi 1, ikkinchisi 0.13, ikkinchisi 0.22, 0.18, 0.23. Shunday qilib tanlab oldimki, mana bular 0 ga juda ham yaqin. Ikkinchisi yana ham yaqin, ikkinchisi juda ham yaqin, ikkinchisi ancha yaqin. Masalan, x o'rniga 1 qiymat bergan bo'lsak, fotamiz qiymatini mana bu yerga o'rnatib qo'ysak, 1 plus 3 4 bo'ladi. 4 dan 2 2 minus 1 taqsim 1 1 chiqadi. Shuning uchun fx funksiyasining 1 nihoyat qiymati 1 ga teng. Agar 0.13 qiymatini topmoqchi bo'lsak, mana 0.13 qiymatini topib ko'ramiz sizlar bilan. Mana bundan qarashimiz kerak, demak, mana bu yerda qavs qilamiz. 1 hozir 1 minut. Hop. Mana bundan qiymat topishimiz kerak. Bu shu mana birinchi, demak, mana bu yerdan qiymat hisob olaman. 1 qo'shilgan 3 ko'paygan 0.63. Keyin bu fotoga mana qavs yopib shu fotoni izdan olishimiz kerak. Ya'ni bu fotodan 1 taqsim 2 darajasini hisoblashimiz kerak. Darajasi, demak, yo'q, hozir bizlar noto'g'ri ish qildik buni. Avval mana shu fotoni o'zini yozib olamiz. 1 qo'shilgan 3 ko'paygan 0.63 qavs yopamiz. Bu fotoning 1 taqsim 2 darajasi, ya'ni izosi. Izosi ya'ni 1 taqsim 2 darajasi degani mana. Hisobladik. Endi mana shu sondan 1 ni ayiraman. Va chiqqan javobni esa x ga bo'laman. X ya'ni 0.63 ga bo'laman. O'shanda fotomiz qiymati nima mana? Hop, o'z qadar hisoblab xato qildimmi? Demak, yana bir marta qaytadan hisoblaymiz bu fotoni. 1 qo'shilgan 3 ko'paygan 0.63 mana shu fotoning, demak, 1 taqsim 2 darajasi mana chiqqan javobdan, demak, 1 ni ayiramiz. Mana chiqdi, endi buni bo'lamiz 0.63 ga. Mana 1, demak, davrda 1 degan haqda chiqarkan. O'sha mana qiymatini yozib qo'yamiz mana 1 davrda 1. Xuddi shuni 0.52 ta qiymatini topamiz mana. 0.32 ta qiymati mana bu bundan qiymati bu, bundaqisi bu va qozoq qiymatlar chiqdi mana. X, demak, e'tibor bersa qancha 0 ga yaqin qilsak, bu fotomiz 1.5 ga shunchalik yaqin bo'lar ekan. Ya'ni mana 0 ga yaqinlab paketlik qaragandek, funksiyani shunda 1.5 ga yaqinlashdi. Bundan tashqari, demak, matematikadan limit edi. O'rniga 0 qo'ymasak ham, lekin 0 yaqin bo'lganda, 0 ga intilgandagi qiymatni topishimiz mumkin. Ya'ni x 0 ga intilganda fx funksiyasi 3 taqsimga intiladi. O'sha nima qilay mana x1, x2, x3, x4 va hokazo. Mana x ni 0 ga yaqinlashadigan ketma-ketlik oldida o'shanda fx qiymatlarini qaradik. Fx qiymatlari mana 1.5 ga yaqinlashdi. Umumiy holda mana limit x a ga intilganda fx nima bo'ladi? Shuni sizlarga tushuntiraman. Agar mana bunday qarasak, mana mana bu x bu yoqdan 0 ga intilganda fx funksiyamiz mana 1 bilan 2 ning o'rtasiga yaqinlashdi, mana 3 taqsim 2 intildi. Demak, mana nuqtadagi qiymatni 3 taqsim 2 qilib olishimiz mumkin. 0 nuqtadagi qiymatni funksiyani, demak, aniqlab olishimiz mumkin. Shunda 0 nuqtasi ham aniqlangan bo'ladi. Endi ixtiyoriy holda limit x a ga intilganda fx teng b nima bildirishini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Demak, bizaga mana buni matematik tilda ta'riflashimiz kerak. Uchun mana hozir birinchi holda nima qilgandik, mana ixtiyoriy xn ketma-ketlik olamiz. Bizda bitta ketma-ketlik olgandik mana.
o'sha ketma-ketlik uchun mana bu 1 ming dollar. Lekin ixtiyoriy o'sha asosan aytilgan ketma-ketlik olib, endi bizga e'tibor beringlar, mana buni ta'rifini bilmoqchiman. Mana maqsadim mana bunga ta'rif berishimiz kerak. Bunga ta'rif berish mana aniqlik oladi, ixtiyoriy ixtiyoriy xn ketma-ketlik olamiz. O'shanda fxn bitta songa aytilsa, u holda mana bu funksiya limiti mavjud deyiladi. Va funksiya limiti mana x aytilganda fx b'ga teng deyiladi. Ya'ni bu yerda ixtiyoriy xning ketma-ketligi olishimiz kerak, faqat tashati bor xning ketma-ketlik bu a'dan farqli bo'lsin, ya'ni a'ga teng bo'lmasin. Chunki funksiyamiz agar x teng a qo'ysak, a nuqtasi aniqlanmay qoladi. Masalan, mana bu 0 nuqtada aniqlanmagan. Demak, bu ketma-ketlik qanaqa tanlasak ham bu tanlanishga bog'liq bo'lgan holda bitta b songa intilish kerak ekan. Mana bu yerda ketma-ketlik bo'lgandik, ma'lum ketma-ketlikda u birinchi intilish kelib chiqdi. Endi biz boshqa bir ketma-ketliklar, demak, olib tekshirib ko'ramiz. Endi qayerda ixtiyoriy xn algoritmidagi ketma-ketlik deganda mana agar antovchi x kub ketma-ketlik qo'shish mumkin. Biz ham bitta ketma-ketlik emas, uni ko'p ketma-ketlik topishimiz mumkin. Masalan, mana birinchi ketma-ketlik x teng a plus 1 taqsim etilgan ketma-ketlik ko'ramiz. N chiqsin desa, mana 1 taqsim 0 ga intilgani uchun, mana bu 0 ga intilgani uchun. Shuning uchun x teng ketma-ketligimiz o'zi ham mana ketma-ketligimiz bu a ga intiladi. Mana bu bitta ketma-ketlik misol. Ikkinchisi qo'shni x teng a minus 1 taqsim etilishi mumkin. Bu ham a ga intiladi. Uchinchisi mana x teng a plus 1 taqsim etilsin. Bu ham a ga intiladigan ketma-ketlik mana. Keyingisi x teng a plus sinus 1 taqsim n. A 1 taqsim n mana 0 ga intiladi, sinus 0 ga intiladi, ya'ni mana bu qodamiz a plus sinus 0 ga intiladi. A plus sinus 0, lekin sinus 0 ga 0 bo'lgani uchun bu ifodamiz ham demak a ga intilar ekan. Ya'ni ketma-ketligimiz a ga intiladi. Yana boshqa ketma-ketlik qarashimiz mumkin mana. A teng x teng a plus arctangens n. Arctangens demak arctangens bu tangens emas, katagens. Katagens chiqsa qimmati bu 0 bo'ladi. Chunki grafikda ko'rganingizdek bo'lsa-da, mana katagens grafigi qanaqa bo'ladi? Katagens grafigi mana bizga kamaychi funksiya bo'ladi. Bu grafikni ko'rsa, grafik 0 ga intilib ketadi. Ana sog'asi bizga demak minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha aniqlangan bo'ladi. Bu yerdan grafikni chizsalar, mana bu 0 ga intilib ketishini ko'rishingiz mumkin. Keyingi demak funksiyamiz x teng a cosinus 1 taqsim n. Bu ham demak n chiqsin tasna cosinus 1 taqsim 0 ga intilgan uchun cosinus 0 cosinus 0 ga intiladi, cosinus 0 ning qiymati 1 bo'lgani uchun mana bu ifodamiz ham bizga a ga intiladi. Keyingi funksiyamiz mana a n taqsim n plus 1. Agar bu ifoda surat mahalchini n'ga bo'lsak, mana bu qoladi. A taqsim 1 plus 1 taqsim n qoladi. Mana n chiqsin intilganda mana bu 0 ga intilgan uchun bu ifodamiz ham a ga intiladi. Demak, qayerda mana a ga intiladigan chiqib chiqib ketma-ketlik qo'shishimiz mumkin. Biz birinchi darsni keltirib o'tdim. Hamma holda ham fx teng bitta b songa intilish kerak. Agar shu shart bajarsa, u holda mana bu funksiyamiz limit mavjud bo'ladi. Masalan, mana chizmada e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana chizmada nima bildiradi? Chizmaga e'tibor beramiz. Mana bu yerda demak bitta ketma-ketlik olingan. Algoritmdagi ketma-ketlik qaradik, mana algoritmdagi ketma-ketlikka fx funksiyamiz b songa intildi. Mana bu x bor ketma-ketlik bo'ldik, shuni sal kattarishib ko'rsam sizlarga. Mana bu yerda x bir son olamiz. Keyin bu yerda x2 ketma-ketlik olamiz. X3 olamiz va hokazo mana xn olamiz. O'shanda mana ketma-ketligimiz mos funksiya qiymatlarni qaraymiz. Funksiya qiymatlari qanday biz olgan bo'lsa, mana bitta ketma-ketlik misolida qurganmiz mana. Ixtiyoriy nuqta ketma-ketlik olsak ham bu borib biz olgan intilish kerak. O'shanda funksiya limitini mavjud deymiz. Mana bu holatda mana bu biz olgan intiladi. Mana fxni ketma-ketlik olgan bo'lganda funksiyamiz bergan intilishni mana qismatda ko'rish mumkin. Bu demak ketma-ketlik qanday tanlashga bog'liq emas ekan. Agar limit mavjud bo'lsa bog'liqmas. Agar bog'liq qolsa mana bu. U holda biz bir limitni mavjud emasligimiz, ya'ni mana bu ketma-ketlikda boshqa javob chiqsa, bu ketma-ketlikda boshqa javob chiqsa, limit mavjud emasligimiz. Ya'ni hammasida bitta javob chiqsa, u holda limitni mavjud deb aytamiz.
Misol uchun, mana bu birinchi biza funksiyamiz qaraymiz. Biza bitta ketma-ketlik olganimizda javob 3 ta 2 chiqdi. Endi boshqa ketma-ketlik olib tekshirib ko'raman. Endi o'rganib chiqgandek, mana funksiya limitini topishimiz kerak ekan. Masalan, mana bu ketma-ketlik olaman 2 ta n + 3 ta n kvadrat. Bu ifodalar har birini o'rgantirgan uchun xn ni o'rgantiradi. Fxn topaman, fxn mana xn ni o'rniga qo'yib yuboraman mana funksiyaga. Endi mana ifodadan qarasizlarmi, ochiqsizlar bu mana buni ifodaga keladi. 1 + 6 ta n + 9 ta n kvadrat. Ama bu ifoda to'la kvadrat beradi, ya'ni 1 + 3 ta n kvadratni beradi. Mana ifodani demak biz olsak, bu bilan bu sotlashib ketadi. Endi natural son bo'lgani uchun modeldan o'z chiqadi. Keyin sur'atni ham hajmi enga ko'paytirsak, mana bu n qisqaradi. Mana bu n qisqaradi. Enga ko'paytirgandan keyin mana buni darajasi qisqarib 3 ta 2 + 3 ta n qoladi. Agar n chiqsa intilganda, mana bu 3 ta n ifodamiz 0 ga intilgani uchun bu demak ketma-ketlikimiz birinchi holatda 3 ta 2 intilar ekan. Endi boshqa ketma-ketlik ko'raman. Hop. Boshqa ketma-ketlikni ko'raylik. Mana bu ketma-ketlik qaramay endi. 1 ta 3 yedirasi 2 ta n - 1. Mana yedirasi 2 ta n ni qarasak, bu ketma-ketlik n chiqsa intilganda mana bu yedirasi mana 2 ta 0 ga intiladi. Shuning uchun bu ketma-ketlikimiz mana 7 0 insa -1 ko'paygan 1 ta 3 ga intilar ekan. 7 0 insa 1 ga teng. 1 dan 1 esa 0, demak natijada bu ketma-ketlikimiz mana 0 ga teng chiqadi osongina. O'shanda fxn ni topamiz. Mana n ni xn o'rniga bu qiymatlarni qo'yordim. Keyin qavslar chiqib ochiqaman, keyin bir soddalashtiraman. Qavslar ochiq soddalashtirgandan keyin ko'rinishi mana mana bunday ko'rinishi keladi. O'rtadagi hisob-kitoblar qilmadim. Hop. Mana bu 3 qolib ketdi, chunki 3 ko'paytirganda 3 ta qisqarib ketadi. Mana bu 3 bor edi, 3 ta qisqarib ketadi. Keyin 3 ta qisqargandan keyin mana 1 ham qisqaradi. Yedirasi 2 ta qisqarib qoladi, undan ildiz yedirasi 1 ta qisqarib chiqadi. Mana bu ifodadan limit topishimiz kerak ekan. O'shuning uchun maxrajini ko'paytirish ajratsak bo'ladi, yedirasi 1 ta qisqarib nisbatan. Ko'paytirish ajratganimizda mana bu bilan bu qisqarib ketadi-da, mana bu ifoda qoladi. Endi limit n chiqsa intilganda limit qo'ysak, mana bu narsa 0 ga intilib ketgani uchun n 0 esa plus 1 yoki n 0 esa 1 bo'lgani uchun bu ham 3 ta 2 chiqadi. Ikkinchi holatda ham boshqa ketma-ketlik olganimizda ham javob 3 ta 2 chiqdi. Uchinchi boshqa ketma-ketlik olib tekshirib ko'raman. Arktangens n degan ketma-ketlikka olaman. Arktangens tangens bo'lsa bu boshqa pi ta 2 intiladi. Arktangens olsak n chiqsa intilganda bu ketma-ketlik 0 ga intiladi. Fxn ni qaraymiz, ya'ni xn o'rniga o'sha qiymatni qo'yib yubordim. Endi mana bu ketma-ketlik limit topishim kerak bo'ladi. Buni topish uchun suratni ham maxrajini ham mana bu suratdagi ifodani qo'shmasiga ko'paytirib bo'laman, ya'ni mana ifodani plusga ko'paytirib bo'lishim kerak. Mana plusga ko'paytirib bo'ldim. Endi mana bu joyda qisqa ko'paytirish formulasini qo'llayman. Bunga. O'shanda mana bu yoqda ildiz yo'qolib ketadi. Keyin mana bu yoqda 1 qolib ketdi, minus 1 ham bor bu yoqda. Keyin bu birlar ham yo'qolib ketadi, chunki bu yoqda minus 1 bor. Yo'q, minus 1 bo'lmaydi, uzr adashdim. Natijada mana to'g'ri bersanglar, qisqa ko'paytirish formulasini qo'llagandan keyin mana bu 1 bilan bu 1 yo'qoladi, chunki sabab bizga mana ildiz yo'qolib ketadi. Mana ildiz yo'qoladi, bu fodan o'z qoladi. Ildiz yo'qoladi, bu fodan o'z qoladi. Demak, mana bunday foda kelib chiqadi. Bunda demak arktangensni qisqartirib olsak, 3 taqsim mana foda qoladi. Arktangens mana nolga intilgani uchun bu fodamiz 3 taqsim 2 ga intilar ekan. Demak, mana bu holatda ham bizning funksiyamiz 3 taqsim 2 ga intildi. Demak, bizga mana 3 taqsim 2 intilishini ko'rishlar mumkin. Bu yerda xatolarni to'g'riladik hammasini. Demak, umumiy holda ham ixtiyoriy xn ketma-ketlik olsalar ham ixtiyoriy qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, 0 ga intiladigan ixtiyoriy ketma-ketlik olsalar ham endi sharti bor, xn bizga 0 dan farqli. Shu shartga e'tibor berishimiz kerak, 0 dan farqli bo'lishi shart bizga. O'shanda fxn degan funksiya ketma-ketligimiz 3 ta 2 ga intiladi. Bu degani mana bu ketma-ket mana bu funksiyani limiti 3 ta 2 ga teng ekan. Mana ana endi birinchi misolni ko'rib chiqamiz, limit topishga oid. Masalan, mana bu misolni ishlamoqchiman. Hop, demak, mana ildiz yo'q bu yerda, mana 1 + x kubi - 1 + 3 ta x - x kub.
O'sha mana foydani qisqa ko'plash forlardan foydalanib buni yozib olaman. Lekin avval e'tibor beringlar, aka to'g'ri to'g'ri uning qiymatini qo'ysak, mana bunga x10 0 qiymat bersak. Mana narsa qiymat 1 chiqadi, buning qiymati 1 chiqadi. 1 aylangan 1 0 bo'lib suratda 0 qoladi. Mahajda ham 0 qoladi. 0 taqsim 0 bu qiymati yo'q, bu aniqmas foyda. Mana shuni aniqmas foyda kelgani uchun biz limit top hisoblaymiz. Endi buni qisqa ko'plash formulasiga qo'llab ochiqaman. Ochiqqan vaqtimda demak bizda qisqa ko'plashdan ifodalar bor. O'sha qisqaradigan ifodalarda hozir qisqartib yuboramiz, masalan, bir qisqaradi, bu yoqda 3 deksa ham qisqarib ketadi. Nima qoladi? Mana bu ifoda qoladi. Endi bu ifoda x kvadratga bo'ladi, x kvadrat qo'ygan mana bilan bu qisqaradi, birinchi darajasi qisqaradi. 3 plus x qoladi. Ani x ni 0 qo'yishimiz mumkin, 0 qo'ysak bu yoqda 3 plus 0 qoladi, shuning uchun mana bu limitimiz qiymati 3 ga teng ekan. Ikkinchi savol mana boshda bizda ko'rgan masalamizni endi limitini topib ko'ramiz. Buni topish uchun agar to'g'ridan to'g'ri x o'rniga 0 qo'yib ko'rsak, 0 bo'lgan 0 aniqmasi chiqadi. Shu aniqmasligini hal qilish uchun suratdagi makrachini mana buni plusga ko'paytirib bo'lib yuboraman mana. Bo'lgan vaqtimizda mana buni qisqa ko'plash formulasini qo'llaymiz, biz yuqoradi, keyin mana birlar qisqaradi. Ya'ni 3 x o'zi qoladi. 3 x o'zi qolgandan keyin mana bu x larni qisqartiramiz, mana buni ifoda qoladi. Endi bu ifodaga x 0 olib qo'yishimiz mumkin. X 0 olib qo'yganimizda mana 3 taqsim 1 plus 0 plus 1, ya'ni 3 taqsim 2 qoldi. Endi qachon mana bu limit olinadi? Agar bizga mana bu ko'rsatgan keyin aniqmas ifodalar kelsa, ya'ni 0 bo'lingan 0, bu holda limit topishimiz kerak yoki cheksiz bo'lingan cheksiz bor. Bu holatda ham bizga limit topishimiz kerak bo'ladi yoki cheksiz aylangan cheksiz ko'rinishda ifoda etish mumkin. Bu holatda ham limit topishimiz to'g'ri keladi. Yoki keyingi turi 0 darajasi cheksiz kelib qoladi. 0 darajasi 0 darajasi 0 darajasi 0. Keyingisi 1 darajasi cheksiz ko'rinishdagi ifodalar kelib qolishi mumkin. Keyingisi cheksiz darajasi 0 degan ko'rinishdagi ifodalar kelib qolishi mumkin. Oxirgisi 0 ko'paygan cheksiz ko'rinishdagi ifodalar kelib qolishi mumkin. Bular hammasi bizga aniqmasliklar. Shu aniqmasliklar hal qilish uchun bizlar limitdan foydalanib, buni demak limit orqali aniqmasliklar aniqlanadi. Endi bizda birinchida ajoyib limitlar degan atalgan deb ataladigan limitlar bor. O'sha limitlar haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berib o'taman. Endi hozir sizlar bilan ajoyib limitlarni ko'ramiz. Birinchi ajoyib limit bu sin x taqsim x x ni o'rgantirganda bu limit 1 ga teng. Chunki haqiqatdan mana grafikni ko'rsak, bu yoqdan intersa ham mana 1 ga qarab keladi. Bu yoqdan intersa ham x ni bu 1 ga intiladi. Ikkinchi ajoyibligimiz mana x ni o'rgantirganda 1 plus x darajasi 1 taqsim x bu y ga teng. Chunki mana bunga chapdan intersak, mana funksiyamizni y solgan turadi. Bu 2 bilan 3 orasida mana kattalashib ko'rsataman sizlarga. Grafikni kattalashib ko'ramiz. Bu yoqdan intilganda ham mana y solgan turadi. Bu 2.5 bu yoqda bo'lsa 2.71 ga teng inson. Bu yoqdan intilsang ham baribir y ga intiladi. Demak, mana bu narsa isbotlangan. Mana bu limitning qiymati y ga teng ekan. Uchinchisi mana agar a misol bo'lsa, a darajasi x minus 1 taqsim x ifodamiz logaritm a ga intiladi. Sababi mana bu ln a ga degan nuqtadan o'tadi. Chapdan kelsak ham bu logaritm a ga intiladi, o'ngdan kelsak ham qaysi tomondan ixtiyoriy ketma-ketlik olsak ham baribir logaritm a ga intiladi. Keyingi ajoyib limitimiz mana limit x ni o'rgantirganda 1 plus x darajasi a minus 1 taqsim x bu a ga intiladi. Demak keyingi ajoyib limitimiz shundan iborat. Endi shu ajoyib limitidan foydalanib birinchi misollarda qanday ishlanishini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Masalan, mana bu misolni yechishimiz kerak. Limit x intilgandan 0 ga sin 5x taqsim x deyishimiz kerak. Bu qayerda ajoyib limitga kirish uchun mana bu yoqda 5x bo'lsa, bu ham 5x bo'lishi kerak. Chunki mana ajoyib limit qaysi, bu yoqda x turgan uchun bu yoqda ham x turishi kerak. Shuning uchun mana buni 5x qilish uchun buni 5 ga ko'paytirib, 5 ga bo'lib yuborsak, o'shanda to'g'ri bo'ladi. Endi qayerda x 0 ga intilsa, bizga ma'lumki 5x ham 0 ga intiladi. Shu mana bu ajoyib limitni qo'llasak, bu 1 ga intiladi, shuning uchun mana bu limit qiymati 5 ko'paygan 1 yoki 5 chiqarkan. Keyingi misol ko'ramiz. Sin 7x taqsim sin 3x topishimiz kerak. Buni ajoyib limit keltirish uchun mana x ga x yetishmaydi. Bir makhrajda 7x yetishmaydi, buni makhrajda 3x yetishmaydi. Shuning uchun avval suratdan makhrajni x ga bo'lib yuboramiz.
Bana bollik ligin bar kim var acaba limit ki? Çünkü bir adam gitti X bulan açıyorum, bir adam gitti buluş gerek. 3 X bulan açıyorum, bir adam 3 buluş gerek. Şimdi ben şu kupatörü bulamam, bunun gittiği kupatörü bulamam. Yine bu ufadan acaba limit geldi. Çünkü gitti X'den doğru gendir, 3 X'den doğru gendir adı. Yine bu ufadan limit olsaydı bana 7 kupaya gendir, taksım 3 kupaya gendir. Yok ki, bana bu ufadan limit bulan atıp, X taksımı çıkarken. Beşinci soru bana bu limit kuramız. Yine bu iki acaba limitten ufadan şaşırmamız gerek. Birinci acaba limit demek. Mana bu ufadan limit kareyle. 1 plus x derecesi a. Minus 1 taksim x. Bu ufadanımızı it olgen bu şeyde limiti a getirin yedi. X'in olgen getirgen deki. Kengi ufada demek a derecesi x. Minus 1 taksim x'in ufadanımızı limiti. Bu logaritma a getirin yedi. Fakat da şart kullandık. A müsat bu sindir. Mal makarajın kilitleşi mümkün çünkü makarajın x'ye olsaydı bu tiz kiladı. Suratını hem x'ye bulup demek bunu kilitleşi hareket kılamız sıra bilen. Bana surat makarajını bulduk. Bu birden anına gekeldi. Lekin bunu kilitleşi için avar bunu derece konuştuğu da olamam bana. Şimdi bize ki bizi dereceden yazılganına ki mamın iki kılışımız gerek. O yüzden bunu ikiye kupa yatırıp ikiye buluşumuz gerek bana. Şu işte kılayım bana bu yokta. Bana bu foda yine bize acı limit kildi. Kigan uchun mana bu demak 1 taqsim 3 ga turadi. Chunki a o'rnida bizdagi 1 taqsim 3 kelgan. Makhrajdagi mana bu limit esa bu demak logaritm 3 ga turadi. Shuning uchun bu limit o'tgandan keyin qiymat 2 ko'paygan 1 taqsim 3 taqsim logaritm 3 yoki 2 taqsim 3 ta logaritm 3 chiqar ekan. Haqiqatan ham mana bu grafikni ko'radigan bo'lsak, mana sinus 2x taqsim sinus 3x grafikni ko'ringlar. Buning grafigi demak mana bunaqa çıkardım abi istasyon 3 ile noktadan otardı. Bana bunun katlarsını kuramız hazır. Bana ne foda çıkarken istasyon 3'den otardı. İstasyon 3 ikiden sakat roh. Bunun için ise bana iki tasın demek 3 ile garipmiş. Bu fotoğrafımız yarına katta bir nakçik. Şuna koçan. Yaxshi, davom etamiz. Keyingi limit mana bu limit topishimiz kerak ekan endi. Bu limit topishni nima qilamiz mana bizaga mana bu ajoyib keltirish uchun bizga bir yetishmaydi. Bunga ham bir yetishmaydi. Shuning uchun o'sha bir yetishmagan foda bir yetishmaydi. Kim bizaga suratga maqajiga mana bu x yetishmaydi. Suratga maqajiga ham x yetishmagani uchun o'sha x ga bo'lib yubordik. Mana bu suratga maqajini ham mana buni olingan misolga o'xshatib keltirish mumkin, lekin mana buni ajoyib keltirish uchun bizga bir yetishmaydi. O'sha birda qo'shib ayirib yuborib, ikki daraja qilib yuboramiz mana. Mana bu qilganimiz to'g'ri, chunki bitta maqolchiga olib ifodalar solishsak, mana birlar qisqarib ketadi. Bu ajoyib limit keldi. Buni ajoyib limit keltirish uchun 5 ga ko'paytirib bo'lishimiz kerak. Masalan, buni ajoyib limit keltirish uchun 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'lishimiz kerak. O'shanda mana shu ishlarni qilamiz. Shunda mana bu demak, logaritm 2 ga turadi. O'sha yozilgan ajoyib limitlar tushunchasiga ko'ra mana bu ifodamiz demak 1 taqsim 2 ga turadi hammasi. Mana bu esa 1 ga turadi. Limit o'tamiz, limit ko'rsak demak mana bu ifoda quradi. Logaritm 2 minus 2 ko'paygan 1 taqsim 3 taqsim demak 5 ko'paygan 1 minus 2 qolar ekan. Mana yoki bu logaritm 2 minus 1 taqsim 4 degan javob chiqadi. 7-chi misol ko'ramiz. Limit x 7 degan tilganda logaritm x minus logaritm 7 taqsim x minus 7 ni limit topishimiz kerak. Buni ajoyib limit keltirmoqchi bo'lsak, mana ajoyib limitlar hammasi x 0 ga tilganda edi. Mana bu x 7 ga turadi. Shuning uchun x 7 ga tilgan uchun mana x minus 7 degan foydan qarasak, bu 0 ga tiladi. Shuning uchun t teng x minus 7 deb belgilashga to'g'ri olaman. Maqsadim mana buni ajoyib limit orqali chiqarmoqchiman. O'shanda x 10 ga t plus 7 ni qo'yarsak bo'ladi, chunki x olsa shunga teng. Makhraj ham t bo'ladi. Demak, mana bu ifoda t ga bog'liq bo'lgani uchun t o'rniga tilgandagi limitni topsak yetadi. O'sha mana logaritmni avval bo'lma ko'rishda yozib olamiz. Mana har bir xatdan chunki 7 ga bo'lishi mumkin. Logaritm xossasidan foydalanib, buni ham mana quyidagicha yozib olishimiz mumkin. 1 taqsim t ko'paygan logaritm 1 plus t taqsim 7 qilib.
lagar potas kora ma bu kalsiyumda lagar ham oliga olib kirib yorishimiz mumkin. Ya'ni demak lagar shuna xodas bor. Lagar ham olib turgan sonni demak asosini darajasi olib kirish mumkin. Asos darajasi olib kiramiz. Endi qayla ma buni ikkinchi ajoyib limit keltirmoqchiman. Lekin ikkinchi ajoyib limit keltirish uchun bu yerda x bo'ladi, bu yerda 1 taqsim x bo'ladi, ya'ni qarama-qarshi sonlar bo'ladi. O'chi mana buni 7 qilishim kerak edi. Lekin hammasini to'g'ri qilishimiz uchun, o'zini to'g'rilashimiz uchun buni 1 taqsim 7 ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. O'shani mana bu narsa ajoyib limitga entirib, ajoyib limit bo'lib bu narsa yegintiradi mana. Shoshib qo'rlik. Mana bu narsa ajoyib limit keldi. Chunki t 0 ga entirsa, t taqsim 7 ham 0 ga entiradi. Shu mana bu qavs ishlatilgan ifodamiz bu yegintirar ekan. Endi buni limitini olsak, logarifm y darajasi 1 taqsim 7 qoladi. A bu ham demak 1 taqsim 7 ga teng ekan. 8-chi misol mana limit x 0 ga entilganda sinus p taqsim x funksiyasining limiti mavjudmi debdi. Mavjud bo'lishini mana avval ta'kidlab o'tganimdek 0 ga entiladigan 0 dan farqli ixtiyoriy xn ketma-ketlik olsam ham ixtiyoriy xn 0 ga entilish ketma-ketlik olsam ham fx xn bitta songa entilish kerak. Har doim bitta songa entilsa limiti mavjud deb aytardik. Bitta songa entilsin, boshqa songa entilmasligi kerak. Masalan, mana bu funksiya uchun sinus p taqsim x. Mana ketma-ketlik olaman. Xning 1 taqsim 2n plus 1 taqsim n. Inchisiga esa mana bu 0 ga entiradi, bu chigisiga entiradi. Umuman olganda bu xn 0 ga entiladi. Fxn topaman. O'shin xn ning mavqeidan qo'yarsam 1 taqsim 1 taqsim mavqeida, demak bu mavqeidan suratga chiqib ketadi. 1 taqsim chunki xn topsam bu suratga chiqmaymiz qoladi 2n plus 1 taqsim n. Agar mavqeida p bo'lsa, shunchaki mavqeidan p ko'paytirib yozishim kerak bo'ladi mana. Mana bunday qilib p ko'paytirib yozaylik, buni keltirish formulasini qo'llasak mavqeidaga. Bu sinus p taqsim n keladi. Agar n chiqsa entilganda p taqsim n 0 ga entilgani uchun bu ifodamiz sinus 0 ga entiladi, ya'ni 0 ga entilar ekan. Demak, mana buni ketma-ketlik olganimizda mana xn ni qolganimizda fxn 0 ga entildi. Endi boshqa ketma-ketlik olaman. Bu xn ni farq qilish uchun x chiziq n bilan birlashib ketaman. 2n plus 1 taqsim 2 minus 1 taqsim n degan ketma-ketlik olaman. Bu ham 0 ga entiladi. Fxn topsam mana xuddi o'sha gapdan yana buni yana keltirish formulasini qo'llasam p taqsim 2 minus p taqsim 1 o'tadi. Bunga yana keltirish formulasini qo'llasam cosinus p taqsim 1 o'tadi. Cosinus p taqsim 1 mana 0 ga entilgan uchun bu ifodamiz cosinus 0 ga, ya'ni 1 ga entilar ekan. Ya'ni bu holda fxn 1 ga entildi. Endi qaranglar, mana birinchi holda bu 0 ga entilgandi. Ikkinchi holda 1 ga entildi. Ya'ni limit mavjud bo'lish shart bajarilmadi, chunki ixtiyoriy mana 0 ga entiladigan ketma-ketlik olsam ham funksiya bitta songa entilish kerak edi. Biz ham masalan x songa entilib qoldi. Bunda boshqa, bunda demak boshqa javob chiqdi. Shuning uchun mana bu demak limit bizaga mavjud emas ekan. Hakikaten buni agar grafini yozadigan bo'lsalar, grafiga bir ajoyib grafik chiqadi.
Mana siz spitaxni x grafini ko'rsak, masalan, mamni yaqinlashsak va 1 ga yaqinlashadi, masalan, agar mamni nuqtalar orbiga yaqinlashsak, u 0 ga yaqinlashadi. Chunki buni 0 nuqtadan qanday yaqinlashishga bog'liq bo'ladi. Agar 1 nuqtadan orbiga yaqinlashsak, bu -1 ga yaqinlashadi. Agar mam nuqtasini mam x1, bu nuqtasini x2, buni x3 va hokazo qilib yaqinlashsam, bu 1:2 ga yaqinlashadi. Ya'ni bu 0 ga qanday yaqinlashishga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun bizda mana bu limit mavjud emas. Shunday limitlar yana bitta turi bor, o'shalar haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. O'ng limit va chap limit degan matematikada tushunchalar bor. Masalan, bizga mana bunday funksiya bilgan bo'lsa, mana grafik bu yerda kesilar uzunligi o'xlab ko'rinadi. Agar x esa mana butovni kesilar funksiya mana mamni b songa yaqinlashib qoladi, mam tovni. Agar mam tovni qanoqqa yaqinlasanglar, chap tovni yaqinlasanglar bu oson yaqinlashadi. Buni sani matematikada o'ng limit va chap limit deyiladi. Demak, mana a ga demak musbat bo'lib, ya'ni a dan katta bo'lib ham x ga yaqinlashsa bu masalan b songa intiladi. A dan kichik bo'lib mana bu chap tomonga yaqinlashsa a songa intiladi. Mana bu demak limitga bizlar chap limit deymiz, ya'ni chap limit ixtiyoriy x sin a ga yaqinlashadigan x sin demak a dan kichik ketma-ketlik olganmiz ham. Aday qarashuvchi. Fx sin demak bitta a degan so'nga yaqinlashsa mana bu yerda ixtiyoriy ketma-ketlik olamiz. Kichkina a ga yaqinlashadigan hamma xalda demak a dan kichik. Bu xalda demak fx sin a ga yaqinlashsa mana bu chap limit deyiladi. Xuddi shunday mana ixtiyoriy x sin musbat ketma-ketlik olamiz, ya'ni a ga a dan katta musbat deb atashib ketdim. Bu xalda demak fx sin b so'nga intilsa demak b soni fx funksiyasi x sin a nuqtadagi o'ng limiti deyiladi. Ya'ni a plus 0 deb yozamiz o'ngni bildirish uchun. Masalan, mana misollar ko'ramiz. Limit x 1 ga chap tomondan intilganda a tangiz 1 taqsim x minus 1 va x 1 ga o'ng tomondan intilganda a tangiz 1 taqsim x minus 1 funksiyalari chap va o'ng limitlarini topib ko'ramiz. Agar mana bu fx ning 1 taqsim x minus 1 degan funksiyaning grafini chizsak, mana bir nuqtada demak chapdan kelsak qaranglar, mana bu minus x ketib qolar ekan, mana chapdan bunday yaqinlashamiz birga. Minus x ketib qoldi. Agar o'ngdan yaqinlashsak, unda funksiyamiz plus x ga qarab ketib qoladi. Ya'ni x agar chapdan intilganda mana bu 1 ga. Bu holda funksiyamiz minus x ga intilar ekan, agar o'ngdan intilsak, mana bu plus x ga intilar ekan. Shuning uchun mana bu x 1 ga chapdan intilsa bu arctangens minus x bo'ladi. O'ng intilganda bu arctangens plus x bo'ladi. Arctangens qayerda plus x chiqsiga intilganda bu pi taqsim 2 ga qarab yaqinlashadi. Minus x ga yaqinlashsa bu minus pi taqsim 2 ga yaqinlashadi. Shuning uchun mana buni o'rniga biz minus pi taqsim 2 buni o'rniga pi taqsim 2 olishimiz mumkin ekan. Demak, chap limit 1 ga intilganda minus pi taqsim 2, o'ng limit x 1 ga intilganda 10 limiti pi taqsim 2 chiqar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'linglar.